Assalomu alaykum, Avto shahar obunachilari. Meni jonajon obunachilar, yaxshimi sizlar? Men ham sizlarni sog'indim, to'g'risi biroz ko'p gapiraylik deb. 17-noyabr yakshanba, Namangan mashina bozorida zo'r narsalarni, zo'r rang-barang bir narsalar sovg'a qilib qo'ydim sizlarga. Nimalar obzor qildik? Qaranglar, Jiguli bozori keldik. Arzonroq 07 qidirganlar ham bor edi. Talablarga binoan chiqardik, xudo xolasa. Mana 07 burda danak bo'lib turibdi, zo'r. Mashina egasini rosa kutib turibman. Haldan bir o'tiribman, kelmayapti. Turishini qaranglar. Xo'p, 07 lar arzon. 06, 011, 01 kigi eng qiziqar narsani aytaymiz sizlarga. Ketmayaptimi? Sizlarga obloshkada ko'rgan bo'lsanglar kerak. Mana 06 ni ham chotki ekan. Ko'ringlar, qaranglar. Tak, mana. Mana. Ko'rdingizlarmi? Nivani 13-yilgi varianti. Xullas, chiroyli ekan pikap. O'tkizmasdan ko'rasizlar, sotiladigan mashina texnikalar bo'lsa, tepada raqam murojaat qilasizlar. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti, bozorga borib o'tirmaysiz, uyingizda maza qilib sotasiz. Bizda sotish koeffitsiyenti yuqori, buyurtma berilib chiqarib beramiz. Vaqtlang olmayman. Video manfaatli bo'ldi. Xudoga shukr, ko'pchilik telefon qilib sizni yaxshi, ancha odamlarga foydasi tegyapti, rahmat deyishyapti. Foydam tegayotgan xursandman o'rtoqlar, qancha xursandman. Ko'ringlar, juda chiroyli manfaatli video bo'ldi. Bosaveramiz mana, ovolinglar. Sizlarga o'rtoqlar, qani bismillah deb boshlaymiz. Nivani ham zo'rin topib qo'ydim, xudo xolasa. Ham pikap o'rtoqlar, ham passajir. 2013-yil Niva Turistor, o'sha Urban, mana ko'rib turibsizlar. Aka, endi radnoy bu kraskasi. Radnoy endi tikdi, mana qirilgan joylari ko'rinib turibdi. Radnoy mashina. Dugalari ham mana chiroyli qilingan. Saloniga hamma yo'q ishlaydi aka. Hamma joyi ishlaydi. Bir boshni aytishimiz. Qancha yurib qo'ydik aka? 214 000 yurilgan ekan o'rtoqlar. Jihozlari bor, mana hamma yo'g'i yaxshi. Qaradirlarga ham zo'rda bular. Tak, buni bu yoqdan chiqilar ekan-da orqasiga. Yaxshi. Voo. Mana bu yoq qiziq. Aka, nechiga nechi ekan bu? Uzunligi nechiga nechi ekan? Men qarang, bunaqasiga shifr sig'amikan-a? Shifrmi? Sizga sig'maydi-a? Shu 1 metrga 1 metr ichoshchigila, 1 metrga, lekin bu yog'i 50 ekan o'rtoqlar. Ko'ringlarchi holatini. Bu aka shu o'zining zavodskisi, mana zavodskoy. Bu propandam aka. Nechta bu? 50-talik. 50-talikda. Nima qilinyapti? Qanaqa motor aka endi bu? Ilgari 6 motorda chiqardi. 4-chi pokoleniya ekan-a? 213 motor bu, a? Zapaskalar bor. Как положено ekan-a, aka, a? Motor abtorasxod kelib qolmagan-a? Rasxodi yo'q, bo'ldi. Qani? 13-yil. Aka, bir kelishtiring-chi, bir sotilib ketsin, xudo xolasa. Bir bo'ladigan. Bo'ladigan qilib ayting, sotilib ketsin. Nech pul deymiz? Aka, ayting bir kelishtirib. 850 000 bo'lsa. 850 000 bo'lmasa, to'g'risi o'rtoqlar bozorda 9 ga ambarda turibdilar. Men aytdim, aka, iltimos. Sotaylik buni desam, 8 ozgina tushib beraman deb aytdilar. Hali syomka qilishdan oldin bir gaplashib qoldim. Shunaqa, bozorda 9 deb turibdilar. Rullar gidravlikka. Biroz. Qayerdan saka siz bo'lmasa? Qopdi. Qopdi mashinasi ekan o'rtoqlar mana. Men telefon raqam berasiz endi. 99-lik 170 42-86 ismingiz? Rasuljon aka, variant barter bormikan bunda? Yo'q, naqdga. Bitta savolim bor-da aka. Bitta savolim bor. O'zingizga qancha? Qachon olgansiz? Siz bo'lmasa endi. Qiziqyapman aka. Ancha bo'ldi olganim. Ancha bo'ldi-a? Valla. Mayli. Aka, bozoringizni bersin. Rahmat. Hamma dokument joyida. Allah.
Şu bir Jigulli avtobus ketelik o'rtoqlar to'g'risi ancha qiziqdim, lekin aytishman qachon olgansiz, qancha olgansiz deb aytsam. Xo'p, shu davom etamiz Jigulilarda avzor qilishda ketaveramiz, xudo xolasa. Bo'rilar Jiguli bozoriga ham keldik. Nimalar bor ekan? Jigulilar ham, ha? Modadan qolmaydi, xudo xolasa. Modadan qolmaydi, xudo xolasa. Tak tak tak. Yedinchi ishim. Tak, mo holati yaxshi bo'lib turibdi o'rtoqlar, mana diskalar, vossin diskalar bo'lib qo'yishdi, assalomu alaykum. Xo'p, nima deymiz endi mashinaga? Yili nechchi buni? 91 aka. 91-yil va 2106 Ijevskiy sborkadan o'rtoqlar. Kraska bo'lgan, ha? Kraskasi tomdan pastiga bezakka sepilgan. Bezakka sepilgan, ha? Yaxshi. Nech pul dedik? 2.5 ming kami bor. 2.5 ming kami bor dedinglar. O'zingizlarning mashinalarmi yoki tirishchilikmi aka? Dehqonlarning. Yaxshi, bir ko'raylikchi. Yaxshi, yaxshi. Tak. Tak, to'xtab turing, ochmating. 07 to'ynak. Shumka bormi? Shumka bor. Shumka bor. Tak, qanchagan? O, pulklari bor ekan-a? Pulklari bor. O, barlarni qaranglar, salonlar yaxshi, tepa obshivkalar bo'lgan. A, Jiguliga o'tirdim demaysiz bunga. Skoran samolyot, a? Mers deflektorlar o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar. Lekin ish qovoz ekansa? Qiziq. Aha. Ha, sha ko'rib turibman aka. Tak, xo'p. Nechiga nechchi? Motor 3 motor, ha? Rasxot yo'q, ha? Bu antifrizda, xudo xolisa. Gap yo'q. Xo'p. Va nega motor masalan ko'rsatib bering. Pulti bor ekan-a? Pultlari bor. Nechta bu? 80 ta. Temir gaz balon, ha? Mana solinadimi? Shunga qilingan ekan. Masovoy kolonkasi bor. Aha. O'rinlarchi o'rtoqlar, xo'p. Aka, mashina bayda turibdi, yechishi cho'ktirilganmi? Cho'ktirilgan. O'sha moda qilib, stil qilib. Bo'ldi. 2.5 kami bor deyapsiz? Sotmaganingiz bo'ldimi? Yo, aka, baraka bo'lgan yo'q hali, chiqib. Qarang, gazini surugi qancha bor hali? Bor hali aka, hali bor. Ishtirga ikki yo'q bu yo'q bitib qolar, ha? Ikkala ustiga bitadi. Ustiga. Ustiga. Pastiga yurmaydi. Endi mabodo 1000 puli bo'lsa-chi, bir yangi yilgachami bir qilib bersam. Mashina olib qo'yilgan aka. Ha, ha, pul zarar. Bering telefon raqam. 99 xo'p. 698. 698 0550. Ismingiz? Zuhriddin. Zuhriddin deylar, mana xudo xolisa To'raqo'rg'on. Kalvaq. Kalvaq qishlog'i. Uylari shu yerda ekan. Aka, bozoringizlar berchina. Rahmat. Rahmat, rahmat. Ketaveramiz o'rtoqlar. Ketaveramiz. Jigulli topaylikchi. Ya, to'xtab turinglar. Menga obunachilar aytishgan. Bir arzonroq 07lardan olaylik deb buyurtma ham berishgan. Telefon ham qo'yishgan. Xudo xolisa qani. Mana shu sir yo'l. Aka, yaxshimisiz? Yili nechchi ekan buni? Bir ko'rsatib ketsak bo'ladimi, aka? 2008 deysizmi? O'zingiznikimi, aka? Dedam bilanmi? Demak, o'zingizlarniki, mana 6 soatda nimasmi? Assalomu alaykum. Dehqonsiz, yashang. Bor ekansiz-ku. Tak, bu 6 motor injektor bo'ladi, aka. Kraska qalay, kraska? Orqa kirillo'da bor. Qayerdan siz bo'lmasa, aka? Podkirillik. Mingbuloqdan, podkirillik bo'lgan, ko'ringlar. Qayerdan siz? Biz ham Mingbuloqdanmiz, uncha mashinadanmi, aka? Gurtepadan. Gurtepadan, yashang. Yashang. Bir kelishtirib berasizmi o'zimizdan ekansiz? Xudo xolisa, o'zimiznikidan. O'zimizdan o'zimizga ketadi, xudo xolisa, obunachilarimiz o'zimiznikidan. So'raganlar bor, bir yo'lida qilib 07 to'g'ri bering deganlarga mana kelishtirib beramiz. Yaxshi. Yanadagi berilaveradi. Voh, orqada kolonka ham bor aka. Ana ishlaydi kolonkalar, ha? Hamma yo'q ishlaydi. Minish kerak. Probega aniqmas. Ikkinchi kurukka. Ikkinchi kurukka. Yaxshi. Hay, ozodiganlar bor. Jay, ko'p gapiryapsiz, gapir. Endi agar gapirmasa video bo'lmaydi, to'g'risi. Gapirmasam bor, jim olsam zerikib chiqib ketasizlar. Tak, ochaylik chaka buni.
Hop, nechta? Gazir. 80 talik. 80 talik mana temir gaz bu. Nechinchi yilgacha aka bu? 2030 gacha. 30 gacha zapaskasi diskalari bilan turibdi o'rtoqlar mana. Ko'ringlar, xullas tayyor mashina ekan. Kraskasi mana shu yerda bor dedingiz-a. 10 mana kriloda bor ekan. Bo'ldi. Aka bir kelishtirib bering endi sotilib ketsin, xudo xolasa. Nech pul, nech pul. Misol aka biz internetda ko'radi-da aka. Bozorda aytasiz bir kelishiladi. Unda o'shanga qarab telefon qiladi. Mo'jizaga yaqin qilib bitta narx ayting, sotilib ketsin. 3 ta atrofida bitta. 3 atrofida bitadi. Atrofida desak, demak pastiga ham yuramiz-da. O'sha 3 ta atrofida aylanar ekan. Yaxshi. Yetmay qolsa-chi. 1.5 ming pul bo'ladi. 2 ming pulim bor aka, bir yangi yilgachami, bir 1-2 va gaplashamiz. Bo'lsa chiqaveradi. Hop, telefon raqami. 94. 94 118 118 90 96. 90 96. Ismingiz? Muhammad. Muhammadjon aka, marzuqlar. Mana Gurtepa qishlog'ida. Gurtepa. Turadilar. Aka, bozoringizni bersin. Rahmat. Dokument bo'lmaydi-da? Yo'q. Zo'r bo'ldi. Bozoringizni bersin, ha? Xo'p. Assalomu alaykum aka, yaxshimisizlar? Sizlar yaxshimisizlar? Tak. Endi gapirmasa ish bitirib bo'lmaydi, to'g'rimi? Mana ko'rib turibsiz, mana pulini ham har mo'jizaga keltirib. Gapirmasa qanday ish bo'ladi? Tak, mana Bumblebee'ga qiziqdim. Kapdek ekan, qani? Mana shunga 01ga qiziqaman, to'g'risi sizlardanmi? Yili nechchi buni? 78-yinchi yil vaz 2101 kopeyka deb aytiladi. Nima deymiz mashinaga? Sustena qalay bu? Polni kraska bo'lgan, chiroyli qilingan. Zadni mos korobkalar zo'r. Naqdga 1.5 mingga beraveraman. 1.5 ming bersa minib ketsin. Minib ketaysiz. Yaxshi, uni ko'ringlarchi. Hop, gaz bo'lish kerak. 6 motor ekan. Ha, 6 motor. 6 motor baqvatida mana ketaverasiz. Lekin bu butun bo'lsa bo'lgan. Yo'q, ha. O'tgan yarasi bo'lgan. Hali sizlardagi bir jaydari, ha? Tezlikda. Yo'q, yaxshi. Voy, radnoy sizlar, mana salonlari ham yaxshi ekan, uni ko'rib turibsizlar. 06 tarpeda. Go'zal. Qani o'zing tarpedasi, aka? Tak, eshiklari ham mana do'stlar, chiroyli. Bu nechtalik aza? 65 talik. Yaxshi. Obunachimiz syomka qilayotganda aka, iltimos, siz obunachisiz. Bittasini ham aytib keting, nima deydi? Gaz srogini. Bizda bo'ldi dedik, mana yaxshi eslatdilar. Aytib ketdi, ancha manfaat bo'lyapti chekilib. Hop, 1.5 mingga sotamiz, ha? 1.5 mingga naqdga sotamiz. Bo'ldi. Telefon raqam bering. 94-lik 93-lik 747 40-05. Ismingiz? Rahmatulloh. Yuzli bilan sotamiz. Rahmatulloh. Hop. Hop. 91. 362. 55-07. Bu gazni srog balon. Nechinchi yilgacha? 28-gacha. 28-gacha. Ha, bo'ldi. Bozoringlar bersin. Davom etamiz o'rtoqlar. Arzonroq mashina bormi? Arzonroq. Arzonroq, arzonroq. Jiguli-da yetti gap qoldi. Qaranglar, ilgari Jiguli mashinalar ham Jiguli, Damas-ki bo'ldi mana. Damas-da o'rab tashib, tag'an ham mashina kam ekan bozorda. Chokkoni qaranglar. Kimdan ekan bu? Yili necha aka? 86-yil. Chokko rangda ekan, balonlari yaxshi. Tayyor ekan, xudo xolasa. Necha 3 motor? 3 motor bo'ladi, yaxshi. Zo'r. Nexus deflektorlar 07 oyna qilingan. Sumkasi bor shekilli, taraq qilmayapti. Jak salonlarimiz, o'o, bagatiq tashlashdi. Salonlarda. Ana ko'ringlar, vertolyotlar, deflektorlar, rulni qaranglar, multirul qilib. Turtursin. Yaxshi. Gazi nechtali, amaki?
80 talik. 80 talik. Surovga qanaqa kazini endi? Yo'q, gaz kapron. Ha, kapron. Nima deymiz, bu narxini bir kelishtiring, sotilib siz ketdi. Narxini 2.5 ming bo'lsa beray. Bo'lsa ber, desina, telefon raqamini beringchi. 90 552 752 7300. Ismingiz? Shamshid. Jafrinda gadmor sizlar. Bozoringiz bo'lsin aka. Rahmat. Xo'p. Davom etamiz. Davom etamiz. Davom etib tashlaymiz. Bir burilish yasaydigan bir mashina qilyapman qanaqadir. Tashi ham chiroyli ekan, to'g'risi. Yaxshi bo'ldi. Demmi? Kerak, hozir. Assalomu alaykum. Yaxshisiz-siz? Qaysi mashina bor? Ano? Ano sabo? 03 mi yav? 03 kızıp kalla bu ise hekamız bana çakırıp şunu haberin değişti bana kızıp kalla bu ise o valiyle. Yine neyce? 74 yıl bana korup durusun. Bu motor kanaka 3 motora? Mamı? Raspot yok motor. Yok, raspot yok. Karopka zaten yok. Ana sustenas ko'rib turibsizlar. 30% kraska. Salonlarini, mana chiroyli ekan salon ichlari, mana priyatno to'g'ri to'laman. Linonim qilingan chexollari bor. Ana tarpetkalari ham mana. Sizini chexol qilib, maza qilib mana issiq pechkasi ham. Pechkasi ham ishlar ekan. Temir gaz balon. Nechtalik bu? 65 ta. Nechinchi yilgacha? Srogi. Yo, srogi bilmayman. Bilmaysiz. Hadoy moslarda ishi yo'q aka. Yo, korobka zatni mos. Aha. Motor nima ishi yo'q? Ishi yo'q, ha? Yo'q. Yaxshi. Kelishtiring chaka, bu sotib bersin. Mo'jizaga qarang. Ne eshitgan odam bo'ldi, mashina olaman deb aytdi. 2200 ni aytibdi endi. Bag'ini telefon qilsa gap tashlaydi. 2200 kelishtirib beraman. Ha, xudo. 2 dan tushamiz, ha, xudo xolisa, naq puli bo'lsa. Ay, telefon qilsa, 1000 puli bo'lsa variant qilib berasiz. Yo'q, variantki yo'q, aka. Ha, telefon raqam. 93 277 66 66 ismingiz? Avazbek. Avazbek, murojaat qilinglar. Hamma dokument joyida. Dokumentlar hammasi 100ga 100. Xolasa devrimiz qo'yilishadi, xolasa aformat qo'yilishadi. Bozoringlar bersin, ha. Xo'p, o'rtoqlar, mana bu yerda yana bitta 03 mi 06 bu? 06 o'rtoqlar, qiziqqanlar bo'lsa, Talyantis Suborkadan yiliga 83-yil, mana ko'ringlar. Qiziqqanlar bo'lsa, ovolasizlar o'rtoqlar. Faralar, ya. Nimasi yo'qmi-kin deb-pa? Oynagan qaraylar. Aka, ob minib ketaveradigan sustenami? Ha? Ob minib ketaveradigan susten, ha? Hech qanaqa shu. Rasxot yo'q. Motorlari motor zo'r. Zo'r. Lasetti vakum qilingan. Benzinga ham yurar ekan, ha? Ikkita filtr. Nechchi motor bo'ladi bu? 6 motor. Baquvat ekan bo'lsa motor ham. Mana. Antifriz o'rtoqlar. Shunka bo'pti. Tablolarga ham e'tibor berib tashlashibdi mana. Ko'rib turibsizlar, sidinalari ham hamma yog'i yaxshi holatda. Mashina zo'r. Ideal qilib priyatni qilib qo'yishibdi. Pulini ham priyatni qilsa bo'ldi, xudoni sotib ketadi. Qanaqa gaz balon aka bu? Temir. Nechchi 65 ta? 65. Nechinchi yilgacha bu? Bilmayman. Bilmaysiz. Srogi bormi axir? Bilmasangiz ham muddati bordir hali. Bo'ldi. Gapiring aka.
Satılıp gitsin. Kemi var bu. Bu 2300 kemi var. Ha, bu mu? Hadoyup hadoyup. Hiç nasıl istişi yok. Arkası hem köftürlü koyup da ha? Ha. Kork. Dört de bol olur yani. Dört de bol olur yani. 2300 kemi var. Geliştirip verirler. Telefon rakam biraz senin. 93'lük. 93'lük. 491. 491. 75-55. 75-55. İsminiz? Abdülbasit. Abdülbasit diyor ki Abdülbasit'e kapanızı kalsın. Karın hiç yok. Siz sen yol koyu birersiniz. Bir yarım pulu olsa bir var yani ki bir köyü. Yok. Naht gel. Ha naht gel. Öyle. Peki bir köyü de. Ha yüzge yüzü. Uzun mu olmam ben. Pazar izbersin de. Tamam. Pop. Mana shu 07. 07lar ham o'telikchi. Ha? Endi o'tib ketib, pavonachilar yoki aka mashina ham shuni qo'yib ketding deyshadi. Iloj yo'qda. Qanday o'tib ketasiz? Natura xayriga boratda keyin olmadi menikini bizlar. 07 kimda? Sizlarga. Aka o'zingiznikimi? Maylimi ko'rsatib ketsam? Yili necha aka? 83. 83-chi yil, demak, karburator, ha? Nima deymiz, aka, mashina haqida? Nima kami bor mashina? Bu Choco, ha, bu? Choco. Nechilik? Nechi balon bu razmer? R13lik ekan, ha? 13lik diska balonlar ekan. Xo'p. Nechi? 3 motormi bu? 03 motor. Ko'rinasi. Bu 5 ta 7 qilinganmi? 5 ta 7 qilingan. 05 ta 07 qilingan, to'g'rimi? Ha, shumka bor? Shumka bor aka. Shumka bor. Salonlari mana yaxshi. 5 ta 7 qilingan varianti. Qiziqqanlar bo'lsa, qovolasizlar. Gazi nechta? 80 talik temir balon. 80 talik temir balon. Ochsa bo'lami aka? Dur şetirde hem koyuptular bana. Ağzım verenli yani. Ve dur şetirde kapla hapsız ha. Ne 80 dediniz mi? 80. Timur ha. Yakşı. Neçin çil geçerken bu suru o gün? 30. 30 geçer. Ol. Hake. Moz, Hadavoy, Karopke. Yakşı. Aptırıp katta rasfot yok ama aslında. Yok. Nima deymiz aka, bir kelishtiringchi, sotilib ketsin. Yaqin qiling aka. Mo'jal ko'p qo'ymang aka, to'g'risi. 18 million kami. 18 million kami bor. Yana kelishlarda? Telefon raqam. Telefon raqam bering. 94. 94lik. 408. 408. 6343. 6343. Ismingiz? Abdulla. Abdulla aka yoki Abdullajon desanglar, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Mana qarang, bir 10 million puli bo'lsa, rekaga Nahtiye. Burada. Pazar ilave versin ha. Rahmat. Ortalar mı kurilerce? Maske içti nerede değil mi? Ne niye? Ne oldu sen? Bir işte yetti kılıngan. Şimdi sastayın her şey. Pulu gelişe de. Elbette kurup avul orası. Miyim bana kurtursular. Kuz ongularında. Doğru. Hop gideyim ben. Tek. Bunu bir siyom gibi yandım. Şekilde atışmasam. Tek. Ne niye tıkılır elik? Ne niye tıkılır? Ben onu ettim böylece. Sizden mi hake bu? Kimden bu? Sizden mi hake? Sizden mi sen bir ağız? Öyle mi istiyorum? Gap etsem bu olay mı ki? Nümen turup kıyarlık gitti bu. Yok anı nümen istiyorum. Assalamu aleyküm. Yaşı mısın siz? Hop. Toplan geldi oğlan. Ha ha ha. Artken ha. Yili neçi bu? 2011. 11. yili ya. Yili ya. Yaxşı ki. Bu neçi bu? Bu ne kızı yapalım? Tur yarım kemi var. Tur yarım kemi var. Hop. 11. yili maşına tur yarım kemi var. Aka bu treşili mi? Uzaylar mı? Hiç kaçılı ya. Uzun mu? Kayırdan siz. Nanaydan. İyi yapıyor. Nanaylilerge erengelik salamlar. Abonacılarımız kub. 6 motor abi. 6 injektor motor. Aki kraskasini aytib keting. Kraska bitta o'sha nerga kilin taraf eshi uchgan tagida bor xolos. Nali taraf ana bu yerda bor, ha? Orqa taraf. Orqa mana bu yerda. Bo'ldi. Tak. To'xtab turing. Eshik vazminroq desam, shunga bo'pti. Beton qo'yarsizlar, ha? Xo'p.
Oynaylar, ana knopka qilib chiroyli qilib qo'yilgan. Ishlaydi, ha? Ishlaydi. Ishlaydi. Ruli gidravlik o'rtoqlar. Ko'ringlar-chi, sidralar ham yaxshi. Yo. Kalonkasi qani buni, aka? Kalonka orqada. Bor, ha? Apparaturalar. Apparatura. Bu rul nimaniki bu? Cobalt. Cobalt rul, multirulam. Anasi ishlamaydi, ana knopkalar ishlaydi mana. Ishlar, ba'zilar ishlaydi, ular qo'yib kiradi. Yo'q. Lekin ishqovoz ekanlar, mana chiroyli qilib mehrni bergan ekan. Nima sotyapsiz endi? Bularda yangilar. Jentira olasizmi deyman, ha? Yaxshi. Bitta savolda. Mashinani o'zingizlar qo'yganmisizmi? 3 litrlarni? Hammasini o'zim qo'yganman, o'zim. Shunaqa qo'yaman deganlar bor-da, misol uchun nech pulga tushdi mashina? Nima audio sistemasi bilan? 250 dollarga o'zim yig'dirganman. Polni, kolonka, palonka, 3 litr hamma yo'q bularni. Bu apparatlar yangimi bular? Yangi. 250 dollarga yig'dirganman deb aytayaptilar. Ah! Mana bundanmi? JBL 1200 watt. Ha, o'zi basti berib yuborar, ha? Yaxshi. Gazi nechta buni? 65 ta. Zapaskasi nima qilamiz? Zapaska bor uyda. Bora, qilib beriladi. Yaxshi. Tak, mana shu yerda kreskasi bor ekan mana. 4.5 ming kam bora. Kelingchi, bu yoqqa bir. Qanchaga sotmadingiz endi, sir bo'lmasa bir aytavering. 3.5 ga berilmadi. 3.5 ga berilmadi. Demak, 4 ni pastga kelishiladi-da? Yo'q. Ha? Kelishiladi, aka. Yo'q, demang, ya. Kelishiladi, xudo xolasa, aka. Ha. Yetmay qolsa-chi, bir 3 pulim bor edi, desa 2.5 pulim bor. Shunga bir 1 oy, 1.5 oy g'acha mi? Imkon qilib beramiz, bir oy. Imkon qilib beramiz. Telefon raqam bering. 94lik 151 36 33 telefon qilaverasizlar. Ismingiz? Hasanboy. Hasanboy deb orzu qilasizlar, o'rtoqlar, nanaydan ekanlar. 4.5 kam bor debdi bozorda, 3.5 ga sotilmabdi. Bu yog'i pulti bor-a? Mujikar pul mana. Bozoringizlar bersin mana. Bu yog'i mahoratingizlar qiziqqanlar bo'lsa, avval bozoringizni bersin-a. Jak. YouTube'dan avto shahar. Jak. Sizlar jammi? Mayli. Yili nechchi? 11-chi yil. Bu ham yili yaxshi ekan, o'rtoqlar. Kraska qanaqa ekan? 4 ta kirilladi. 4 ta kirilladi bor. Yaxshi. 6 motor injektor, o'rtoqlar, 4 turchilar. Sumkalar bo'pti, sahnalarimiz yaxshi. Qarlar qo'yilgan. Ishlaydi. Issiqqina pechkalar ishlayapti, xonani ichi. Mashinani salonda ichi issiqqina ekan. Gazi nechta ekan? Gazlar nechta bu? Saksan tam? Temir aka. Nechinchi yilgacha bu? Suroq aka. Bilasizmi? Zora. Nech pul so'rayapsiz bunga? 3.5 ming kelishtirib beriladi. 4 tala krilloda kraskasi bor. Yili 2011, ha? Probegi qanaqa ma'lumotingiz bor? Probeg 71 ming va o'zi qancha yurgan bilmayman. Ha, nechinchi krilligini bilmaysiz? Nechinchi 71 ming? Xo'p. Variant bor deb. Ha? Variant beramiz, ko'p emas. Qancha puli bo'lsin kamida? 2000 puli bor ekan. 2000 puli borga variant qilib beramiz, ko'p emas. Yo'q, kelishib telefon raqam beringchi. 90li. 90 488 488 88 yana 88 81 81. Ismingiz? Baxtiyor. Baxtiyor bo'ydi, mo'jizalar. Bozoringizlar bersin-a. Rahmat, mana olinglar 07 2000 yili ham bunaqa eski emas. 2011 yil, mana 3.5 mana hammam bo'ldi. Ye, mana qaranglar. Vo. Halos, sizdanmi aka? Yo'q. Akalar sizlardanmi? 2600 ishlayapti. 2600 ishlayapti. Ye, mashallah, qaranglar. 011 do. Vapshe. Sizlardanmi bu? Yo'q, egasi yo'q ekan-da. Hozir topaylik-chi. Ketadi, qoldim, qaraylar.
Mana yana bitta 2011 yil VAZ 2107 ni holati bilan takoy turibdi. Buringlarcha qiziqqanlar bo'lsa, 6 injektor motorlar holatlari yaxshi ekan mana. Bu kraska qanaqa ekan aka? Chap kirloda bor. Yaxshi. Shumka bo'lgan salonlarni ko'ringlar. Mazagi va. Zor. Yo, kim qoldingiz voy? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Siz o'zsiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshisiz? Siz chatsingiz, aka. Yaxshimisiz? Sizni qo'laringchi? Ha, bo'ldi. Xo'p, gazni deyshtir ekan buni. Nechta gazi bor? 75 talik, a? Nimami? Surovga qayerga ketgan ekan? Bal gaz balondan ekan. Gaz balondan surovga bor a hali? Aniq bilmaysiz. 35 mi? Shunaqa. 35. Xo'p. Nech pul so'rayapsiz aka? Bu aka 5 ming ozgina ekan bu. 5 ozgina kelishtirib beriladi. Yetmay qolsa-chi? 2 ming, 2 yarim ming pul bo'lsa variant bormi aka? Bor, bor. Telefon raqam. 91lik. 360. 360. 1760. 1760. Ismingiz? Fahriddin. Fahriddin aka, aka Fahriddin mo'jizasiga uni chiroyli keldi. Chusdi mashinasi, ha? Ha, chusdi. Bosaringlar bersin, ha? Rahmat. Hamma dokument joyida. Xo'p, o'rtoqlar 95-yinchi yil deyapsiz. VAZ 2106 Ijevsk sborkadan qiziqinglarchi aka. Nima deymiz endi mashina haqida aka? Nima kami bor, nima yo'q? Hech qanaqa kami yo'q. Kami yo'q. Nimalar? Benzinga yuradi, gazga yuradi. Sho, kami balon bo'lib qapti-da? Ha. Balon. Ko'ringlarchi, 03 motor rasxot yo'qmi keyin? Yo'q. Nima antifriz? Antifriz. Antifrizda, yaxshi. Tayyor ekan, xudo xolosa, rasxot yo'q deyapti. 07 oynak, shumka bo'lgan, salonni bitta ochaylikchi. Qanaqa sedina bu o'ziniki? Chexol boshqacha ekan-a? 07 chexoldan ko'ringlarchi. Chiroyli chiqibdi. Kolonkalar bor, holatlar yaxshi mana. Yaxshi, 95-yinchi yil, bunaqa eski 80-yinchi emas. 95 ekan. Juda chiroyli. Juda chiroyli. Bu 100 ta shakil, ha? 100 tami bu aka? Yo, 80 ta. 80 ta, ha? Yaxshi. Qanchi yilgacha aka bu? Ha? Surovga. Gaz balon. 20. 20. Ha, 20-yil qo'yilgan. 20-yinchi yilgacha o'sha anaqasi bor. Muddati bor. 30 gacha-da? 20 gacha o'tib ketdi-yu bo'lsa. Ha, 20 yilgacha anaqa bo'lganda, hozir 2025 ga o'tsa, nima bo'ladi? Ha, yo, ha, 20 yil bitta qo'yilgandan keyin surovga bor. Ha, hali bor deng, ha? Xo'p. Noto'g'ri tushunibman. Xo'p. Aka, bir kelishtiringchi, tayyor, ha, xullas, aka, bir boshdan aytdim, balon almashtirar ekansiz shu o'rtoqlar. Nech pul so'rayapsiz, aka? 2 yarim ming kami bor. O'zingiz kim aka? Yo'q. Dokument. Aha. Xo'p. Dokumentlar joyda bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Yetmay qolsa-chi aka? Bir ming puli bor, bir yarim puli bor variant bormi yo'qmi aka? Haligi ming, bir yarim ming bo'lmasa, bir yarim ming, ikki ming bo'lsa, mashaalloh, mashina qarang. Gaplashamiz deyaptilar, xo'p, yaxshi variant bor ekan demak, ikki yarim kam bor kelishtirib beriladi. Telefon raqam bering aka. 91lik. 91. 366. 366 2104. Ismingiz? Shavkat va. Shavkat jon aka, mo'jiz qildi mana. Aka, bozoringizni bersin. Dokumentlar joyida, hamma joyida. Yashang. Yaxshi joyda.